Qo'lingizdan kelmaydi meni aynitish. Baribir mebel yasaveraman. Pulim kam, keyingi oy beraman desa, jim kutib yuraveraman. Boshliq mebelga 10 kun vaqt bersa, uxlamay tunlari ishlayveraman. Mebelni qayerdadir не ketib qolsa, o'ylamay shogirdga to'nka boraveraman. Hamma sevgi dardida. Issiqda toqqa chiqay deydi. Mebelchiman-ku, men faqat заказ bo'lmasa siqilaveraman. Nafs yomonda, pul o'lsin. Negadir заказ ko'p olib qo'yaveraman. Vaqtida topshira olmay bu ketishda jimgina enamni ko'raveraman. Hurmatli kuzatuvchilar, bizni поддержка qilasiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun sizga minnatdorchilik bildiruvchi Muhammad Mirzo. Salomat bo'linglar.